Mehmon sanu dunyoga mezbon bilan ishing yo'q. Senga bu jonni bergan Haqqon bilan ishing yo'q. Kim do'stu, kim dushmaning ajrata olmaysan ham. Shaytonga do'st bo'libsan, Rahmon bilan ishing yo'q. O'ylamaysan dunyoni kim aylagan ixtiro, mevasini yeb tunu kun bog'bon bilan ishing yo'q. Bu molu davlatingdan foyda yo'q oxiratda, inson uchun eng muhim iymon bilan ishing yo'q. Nafsinga qul bo'libsan, ko'rmas aql ko'zlaring, qalbingda qon yig'lagan vijdon bilan ishing yo'q. Boylik, amal va shuhrat, bular dunyo g'aflati, bulardan bexabarsan, Qur'on bilan ishing yo'q. Ko'zingni och ey odam, bandaliging unutma, nechun ushbu g'animat imkon bilan ishing yo'q.